bismillahi rohmanir rohiym mana hikoya qilinadi bir voqea tohir ibn husayn aytadilar u kishi abu abdullah il marwaziyga aytgan ekan qarang qanchadan beri iroqdasiz ya Abu abdullah degan o'sha Marwaziyga aytyapti shunda u kishi aytgan ekanlarki men iroqqa kirganimga 20 yil bo'ldi uni ustiga o'ttiz yildan beri ro'za tutyapman degan ekan endi qarang hozir nimani so'radi u odam men en, siz iroqqa kirganingizga <laughs> necha yil bo'ldi deb so'radi to'g'rimi nechchi yil ro'za tutyapsiz degani yo'q lekin odamda shu şu, riyo shunaqa narsaki subhanalloh shu nimada bo'lsa ham qistirib o'tgisi keladi o'zini maqtab hamma joydan shunaqa o'zini qistirib maqtab o'tib ketgisi keladi hozir bu iroqqa kirganingizga necha yil <laughs> bo'ldi desa ha yigirma yil bo'ldi men yana ustiga o'ttiz yildan beri o'zi ro'za tutib yotibman deb o'sha yerda ro'zadorligini qistirib o'tib ketyapti maqtanib qarang ko'p misoli bor odamlarda ko'rasiz mana shu narsani shunda u kishi aytgan ekanlar ya abu abdulla sizdan biz nima haqida so'rayapsiz biz bitta savol bersak sizga siz qiziq ekansiz bizga ikkita qilib javob beryapsiz deb haliginga ajablandilar xullas bu yerda qarang shu odam hozir o'zini sezmayaptimi riyo qilib qo'yayotgani sezmagan maqtanayotganini sezmagan u tashqaridan qarab turgan odamga oydek ravshan bo'lib turibdi bu odam tur, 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 riyo qilayotgani bunaqa savolni bersangiz mana bunaqa qilib javob beryapti lekin o'zini sezgan yo'q u ana shunaqa holga soladi riyo odamni butun haloyiq bilib ustizdan kulib o'tiradi o'zizni lekin sezmaysiz men zo'rman deb o'tiraveradi odam ana yani, shuning uchun odam nafs ilmini mana shunaqa o'qiyotgan mana kitobimizda nafs tarbiyasini juda chuqur bilish kerak butun haloqa kulgi bo'lmasligi uchun avvalo dunyoda ertaga oxiratda ham do'zaxga ketmasliki uchun riyokor bo'lib e, mana aytamizki masalan men bir ahli ilm tarzida deb gapirayotgan odam uyalmaydimi aslia shu gapidan men nima degan odam tashqaridan qarab tursa hozir bir odam men ahli ilm tarzida bir ulamo tarzida deb gapirganimda o'zimga baho bermayapmanmi deb o'ylamaydimi desangiz o'ylamaydi u tushunmaydi o'zini riyo qilayotgan odam riyokor odam yana bir misol shunga qarang asmoiy hikoya qiladilar bir arobiy namoz o'qiyotgan ekan juda uzun namoz o'qibdi yonida bir odamlar qarab turib ajablanibdi masshlloh namozini qaranglar buni deb qanday go'zal a shunda haligi namoz turib buni eshitganda namozda turib arobiy namozni o'qib turgandan keyin aytgan ekanda buni ustiga men ro'za ham tutaman har kun degan shunda yana bitta arabi o'tirgan ekan bundan aqlliroq bo'lgan unga qarab istehzo tarzda she'r aytgan ekan namoz o'qigandi namozi bizni ajablantirib qo'ygandi ro'za tutganini aytganda shubhalanib qoldik degan ekan ya'ni ustidan kulyaptida namoz o'qiganidan buni yaxshi odamda o'tirsak bir tiying qimmat odam ekan ro'zadorligini aytganda shundan bildik bir tiying qimmat odamligini xullas mana shu yerda ham shu odam hozir o'zini riyo qilib qo'yayotganini sezmayaptimi siz mi sezmayapti o'zini u hammaga kulgi bo'lyaptiku axir seni namozingni maqtashsa indamay o'tirsang shu maqtovga qolarding chiqib turib endi men ro'za ham tutaman yana deb qo'yganing quruq kulgiga qolding va o'sha namoz o'qiganingni ham fazilatini yo'qqa chiqarding odamlar oldida ham olloh oldida al, ham yo'q tushunmaydi uni endi bir odamlar borki riyosini oshkor qilishligi bilan o'zini istezo qilishga odamlarga yordam beradi ya'ni aytmoqchiki bir odamlar bor riyo qilib qo'yadida riyo qilayotganida odamlar uni kuladiku ustidan o'zi yordam beradi shuni odamlar uni ustidan kulishiga boplab qo'ydim deb bir gaplar gapiradi odamlar uni riyo qilyapsan desa lekin u gapi bilan battar yana o'zini shamanda qilib qo'yadi qosh qo'yaman deb ko'z chiqaradi deydiku o'zimizda riyo qilayotganini odamlar unga gapirsa battar qiladi e, masalan bir odam mana hajga borib selfi olib yuribdi kan o'zini facebookka qo'ygan keyin uni internetga yopibga chiqargan eni men hajda yuribman deb dedi riyo qilyapsan desangiz yoki riyo qilib qo'yma desangiz o'zicha bopalab qo'yib javob beryaptiki hasad qilyapsan deydi hasad qilyapsan deydi odam nimasiga hasad qiladi kabaga borib namoz o'qib yurganligida nima bitta sen borganmisan u erga yo boshqalar bor olmaydimi alhamdulillah borib yuribdiku hamma mana to'g'rimi bora oladi odam ketyapti hamma nimasiga hasad qilinadi uni keyin ho'p bu odam hasad qilib qo'yibdi ham deylik sen lekin men riyo qilganim yo'q deb o'zingga baho berib qo'yapsanku hozir battar o'zingni sharmanda qilyapsanku sen riyo qilmayotgan bo'lgan taqdiringda ham shu yerda birovga hasad qilyapsan deb tuhmat qilganingda ikki barobar gunohkor bo'lyapsanku sen aytyapsanki qalbimga kirib chiqdingmi meni riyo qilayotganimni ko'rib debsan to'g'rimi xuddi shunday sen uni qalbiga kirib chiqdingmi uni hasad qilayotganini ko'rib o'zing aytayotgan gapni o'zing qilib qo'yapsanku unga qo'yayotgan aybingni o'zing ayba shu aybni qilib qo'yayapsanku ya'ni meni qalbimga kirib chiqdingmi riyo qilayotganimni tuhmat qilyapsan deyapsan sen uni qalbiga kirib chiqdingmi hasad qilyapsan tuhmat qilyapsan ana shuni aytyaptida bir kuleyde, yen, odamlar borki riyo qiladida keyin o'zicha riyosini to'g'irlayman deb battar odamlarga yordam berib qo'yadi uni riyokorlikda ayblanishligiga misol mana bunga bir zohid sultonni oldida turgan ekan eshigini oldida sultonga kirishga izn so'rab qator o'tiribdi odamlar yana bir odamga qarasa yonidagi odam ham o'tirgan sultonga kirishga izn so'rab yuziga katta joynamoz tashlab olgan peshanasiga ya'ni o'zini haligi sultonni oldida obidki qilib ko'rsatish uchun sulton katta pul berish uchun joynamozni ham ko'tarib olganda joynamoz nima kerak sultonni oldida namoz o'qimaydiku u yerda joynamozni ortib olgan yelkaga -il deyapti shunda Uh, aytgan ekanki haligi odam uh, zohid bu joy namoz ko'tarib olgan odamga aytganda nasihat qilib unga manai ko'z o'ngingizdagi dirham turibdi dirhamdek narsa yana siz bu yerda nima qilib o'tiribsiz hokimni oldida degan ya'ni bu yerda joy joynamozni shu dirhamga taqqoslayapti sizga mana rizq sababi turibdi peshonangizda joy namoz shu joynamoz turgan holatida nima qilib yuribsiz bu yerda hokimni oldida deyaptida ya'ni ollohdan so'rash imkoningiz bor ekan namoz o'qib demoqchi nima qilib yuribsiz bu yerda hokimni oldida talamchilik qilib degan shunda endi qarang riyo qilmang demoqchi bo'ldiku bu odam nasihat qilib bittasidan so'rang yo ollohdan so'rang yo hokimdan so'rang ollohdan so'rasangiz boring joy namoz ustiga chiqib ollohdan so'rang hokimdan so'rasangiz nimaga hokimni oldiga joy namoz ko'tarib kelyapsiz ollohdan so'ralinadigan narsani ya'ni ollohdan uni ustida o'tirib so'ralmaydigan narsani nimaga hokimni oldiga ko'tarib kelyapmiz demoqchi bo'ldida de bu odam endi bu riyokor o'zini oqlash uchun nima deydi ha bu chop qilinmaganda chunki çünkü... deb javob bergan ekan ya'ni ma'lumki avvalgi zamonlarda dinor dirhamlar pul tarzida ishlatilishligi uchun davlat tomonidan chop qilinishi kerak uni hamma o'zi dimaloq qilib yasab olib chiqib uni bilan narsa olib ketavermaydi davlat tomonidan chop qilinishi kerak xuddiki masalan hozirgi qog'oz pullar ham ui kopiyadan chiqarib o'zimiz olib borib narsa sotib olib ketavermaymizku pullar bilan to'g'rimi uni davlat tomonidan chiqarilishi kerak shunga o'xshash bu odam ham aqllilik qilib riyokorligini yopish uchun nima deyapti o'zicha ha bu joy namozimiz to'g'ri hamma rizq shunda lekin hokim tomonidan chop qilinmaganda bu joyamozimiz hokimga buni o'sha muhrini bosib berishligi uchun olib kelyapman degan xullas o'zicha boplab qo'ydim javob beribdi deb boplanib qolyapti ya'ni riyokorligini tan olib qo'yyapti joy namozi bilan pul topmoqchi bo'layotganligini tan olib qo'yyapti riyokor odam ana shunaqa deyapti o'zi odamlarga yordam beradi de, riyokor deb uni odamlar gumon ah, qilishiga ahmoqligi bilan mana bu ahmoqlarni javobi o'zidan haqoratni daf qilaman deb ahmoqlik qilib qo'yadiganlarni javobi bu odam mana yaxshi javob bersa ham bo'ladi o'zidan o'shanda shunaqa vaziyatlardan chiqib ketishligi shunga bir misol qoys Börke, adamlar, giller, yani, maddi, yani, bir kuni namozni juda yengil o'qigan ekanlar shunda odamlar masjiddagilar nega bunchalik yengil o'qidingiz namozni deganda aytgan ekan chunki riyo aralashmadi degan riyokorlik qilmadikda shuncha yengil o'qidik degan bu yaxshi riyokorlikni daf qilib namozni yengil o'qiganligini huzurini aytib qo'yyapti qarabsizki odamlar uni ayblashligidan xalos bo'ldi va riyoni o'zini nafsidan daf qildi namozida o'zini ko'rsatmadi odamlarga